Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube Chorva sigir ishqbozlari. Bugungi sana 1 sentyabr haftani juma kuni, Sayyidul Ayyom juma muborak bo'lsin hammalarga. 1 sentyabr mustaqillik bayramimiz. Chin yurakdan tabriklab qolamiz. Mustaqilligimiz abadul abad bo'lsin. Mana. Hurmatli obunachilar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Elmurod Aganov fermasidan videoni obzori zo'rini qilib beramiz. Assalomu alaykum. Odilaga yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'r, Xudoga shukr. Oke. Hammani bayramlar bilan tabriklaymiz, bayramlar bilan. Juma ayyomlar bilan. Yana mustaqillik bo'lganingizga qarang, 32 yil bo'pti, oke? Bayramlar bilan Xudo xolisa bir yengilliklarimiz bor, ko'rsin, laykka yashmasin. Aksiya. Oxirda kommentariyaga o'z fikrini qoldirishursiz, oke? Aksiya nima bo'ldi? Keyin aytaman sizga, zo'rlari bor, oke? Ha, shuni ham tushunsiz. Idealari. Kecha chiqargan mollar sotil bo'ldi. Ketdi. Yangi partiyaga. Mana. Birinchi qoringa. Oke, yo'q. Ya. Ha, qara. Hurmatli obunachilar, xudo shukr. Odilaga qara. Ha, qara. Odilaga. Bularni oldin o'tib tarasi uyoq qo'ysin. Jonivorlarni. Mana. Kallalariga e'tibor bersin. Odilaga. Voy. Beramiz zo'r zo'r. Bugun bayram, aka, hammaga bayram. Ha. Bayram ona kayfiyati hech qachon yo'qotmaydi. Zo'rdan zo'r. Tark etmasi. Hammamizda. Dog'olisa. Dog'olisa. Og'il xonamiz shunaqa sigirlar to'lib tursin. Birinchi qoringa. Chi to'rtta. Birinchi qorin. Birinchisiga. Ha, molni o'zini ko'rsatavering. Bizlar bilasiz-ku. Aka. Bularni tosh qancha chiqadi? Ya, oke, to'rt ko'rmaganman, bilasiz. Yurg'izing. Taxminan ham bilmaysa? Ya, endi taxminan aytsam, noto'g'ri tushunib qolishadi. Bo'yini balandligi qancha chiqadi? Uni ham o'lchamaganman. Hozir kelishsin, o'lchab olishaveradi o'zingiz. Yerga yapaloq ekan, o'rtoqlar. Ham baland. Sifatiga qarab pul berib olib ketishlar o'zingiz. Mani bilasiz, turg'i ishqoz emasmi, Odil aka? Bizning mol zo'riga ishqoz bu. Ha, qarang, haqiqatda zo'r. Na, qarang, ideallar, aka. Kanalimizga mehmonlar, podpisasi tugmachalarini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolasizlar. Hurmatli obunachilar, mana zo'ridan zo'ri chiqadi, zo'rlari bor, Xudo xolisa. Mana buni qarang, Odil aka. Emrod. Mana qarang, mana qarang, mana qarang, mana. Mana qara Odil aka. Ha, qara Odil aka, qara. Mana qaranglar. Voy, jonimni qarang, jonimni. Odil aka. Voy, labbi. Birinchisiga. Bu ham birinchi qorin. To'r ko'ryapman men. To'r ko'ryapman men ham, Odil aka. To'rtta dona. Ha, qara. Voy, jon. Emrod, Xudo xolisa, avvalo Xudo. Go'daziga qara, qancha sut beradi bu o'ylaysiz? Lekin Alloh aka, shu mollar 23tadan kam sut bermaydi. Bermaydi-a? Avvalo mol Xudo aka. Kami 25tadan ustun. Jo'z tashlashib beradi. Ey, biz ham Xudodan qo'rqamiz. Bandasidan qo'rqmasak ham Xudodan qo'rqamiz. Ochiq-oydin gapdi. Bu nima kerak? Borini aytamiz, aka. Men tuqsa, chiringa tushsa, mana javob beraman. Shu kunda 33 millionga chiqardik, sotdik uni. 25ta og'iz berib turdi. Ha, 25ta og'iz beryapti-da? Sinovga berib yubordim, mana shu o'zimizga sinovga berib yubordim. Bugun mana Asadga pulni beraman, dedi Xudo xolisa. Dastavkalari qanaqa bo'ladi? Jupiga necha pul bo'ladi? Bonusi nima u? Bergan va'dang nima bu? Videoda olding, bergan va'dang. Qilich chiqyapti. Mana buni laqami qilich, mana qarang, mana qarang. Qarang. Mana qarang. Qarang buni. Nodir, o'zingga o'xshab yengil ekan bu. Ay. Odil aka, kallani o'zi bilsin yo. Aha. Odil aka, shu molni yetilyapti, chiqaryapmiz. Zo'rini so'ragan akalarimizga tavsiya berib qolamiz. Yaxshi, zo'r. Odilaga narxi kelishsa, ha? Bobaraga tug'dirib beraman, olib ketish kerak. Yoqqan tug'dirib berishga ham? Qiynalaman desa qiynalmaymiz biz, aka, tug'dirib beraveramiz. Odilaka. Labbi. Ke, ke, ke. Oy. Ke, ya, ya, qo'rqib turman, mol o'zi kelyapti kameraga. Tushdi. 4-tinchisi endi chiqyapti o'rtoq. Buni ko'ring, e'tibor bering. Qarang. So'ra? Labbi. Molla zo'r. Maza qilsin. Bayramga bayramli bugun, oke? Bayramona kayfiyat bilan. Bayramga. Ha. Kalla bir dunyo. Kalla bir dunyo. Endi bitta narsa, Elmurod.
Labbe bu kuyuş bize ki sar karakter oldu. Sen nere ortaya çıkaydık? Zor bolar. Ha ortaya çıkaydık. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. O'rtoqlar, mana buni ko'ringlar. Bu meni o'zimniki. O, nariga mana. Ikkitaligini isbotlab qo'yamiz. Prosta mana ateyni mashinasini qayda olsa degan o'kalarimizni diqqatiga. Aka, bizda mashina ko'p, xolaganimiz buni keturamiz. Voy, zo'r bo'ldi. Mana opki mana shu yaqinlar. Yaqin opki. O'rtaga tiqma, o'rtaga tiqma. Bu yoqqa olib ko'r, chunki Çöt götürdü. O Labbe. Boyunu koruyla standart ligini. Bir korku kımıyor musun? Ben uzun 1.70'den aşağı olamadım. Canı var. 1.65. Oy. Ben yakala. Cesur. Çıkarı kırı var. Mucizane kalayım bu. Allah'a mucizane. Yüzünü korsat biraz. Cesur. Bu tizik kili yoktu. Müstakil bu gelmemiz gibi. Muhtarımız. Muhtarı prezidentimiz. Bir vatken internetlerden faydan amimiz mi okey? Bana. Nasıl kılı faydan amimiz gibi? Odala ki. Daha olası. Havas sigallarni xonadonni tushunda sigallar to'lib tursin. Hoca aya, hoca dodalarim kelishursin. Harakatli Ali doda. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Ali dodangi podarka ham bor-a? Podarka ham bor. Podarka ham bor. Qani bu navbatdagi sigallarimiz qani? Hozir olib chiqadi, o'tiring. Qimillatmay tur. Yana bor. Hurmatli obunachi, atay obuna. Bonus ham bor. Yotoqda aksiyani gapirsan. Nima bu Ali doda, Ali doda? Gapiraman hozir. Odil aka. Jupiga nech bildingizlar? Jupiga gapir yoki toqiga gapir. Mana. Kel jon. Mana. Aha. Odil aka, jup mashi de endi boshqa bunga jup. Ha. Hut. Par. Jon. Para mashi bo'ladi. Kel. Aha. Kel. O'rta, o'ylab gapir. O'zas pishlayapti mashi molni. Ha, dastavkasiga. Hut, mana. Mashi kelib par. Aha. Odil aka. 70 milyon kami var. Ha, 35'te kami var. 35'te 2 kilo 70 milyon kami var. Kami var. Kami var, keleştir bir emek. Ha. Hamasını okumayayım. Ki anonisi ne et? Her bitti malge. Ha. Her bitti malge. Bize o şeyi vermeyeyim ben. Ha. Her bitti malge. 10 koptan silosu yine bonus. Padarge. Pulge alakası yok. Barakadan kim bunları göndersin? Ha. Vam şey alakası yok. O pulda ben pulumu verip duyuyor değişmezsin. Pulu hesaplamıyorum ben. Aha. 10 kopta her bitti morgu silos veremem. Ne yapacağım? Ben de silos gelemez. Ben başka her şey kibiye olamazsa 250 binden pulan bu ut veririm ben. Berekede ki. Berekede ki. Hürmetli abunatçılar bu içimizden maksat. Aynen bu premi. Kek kek. Bol. Şuna kadar premi hesabı da. Ben sakalı. Sen okey. Yol kere ben uyuyleşmezsin. Kelişirgen kanıtta o var veririm. Şundan arsayı kulak buldu ki İlmurat. Okey, ben sigarayı yakıp aldım, ben şu sigarayı aldım. Üç gün turup dursun, bak bir. Dört gün turup dursun, değil mi? İzledi orta ola. Kıda kalası, olasıyla. Şey, on kapı seylesi olasıyla. İki kapı kepeğine koşup araylaştı, bir tursuyla. Yöle geçir orası. Bu ne bu? Bu gaz bu, okey. Satılgen mi? Birinci karınge 22'de süt vergen. Satılgen mi, satılgen mi? Satıladı bu. Satıladı mı? Satılmıyor, ne bakıyor? Ya bir yakı karab kaydı, kuyaşkı karab kaydı mı? Halk görünmez aksın, vay. Mana like'larni bosib qo'yasizlar. Sigirlarning haqiqiy sultonlari. Mana qara. Oy. Endi menga qara. Xo'p, bu jupiga itamizmi, itmaymizmi? Aylantir u yoqqa. Pichoqlarni qarang. Olib kel. Dastavkalarini nima deysan? Dastavkalar kelishilgan holatda qilib beraveramiz. 12 ta bo'layotgan qilib beraveraman, aka kelishsin. Aha. Dastavkalari bor, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa kelib sinab tekshirib Labbe. Ha. Ko'ring bularni. Bularni endi narxini aytibsiz. O'zingiz guvoh bo'ldingiz aslida. Bu mollarning narxini o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Endi siz o'zingiz yozaverasiz. Qimmat etdimmi, arzon etdimmi? Ey Elmurod, nech pul foydasiga ishlayotganini o'zingiz aytavering. Odil aka, menga qiziqi yo'q. Mana pulimni hech kim hisoblamaydi. Okay, 2 kilo 56 million kami bor. 56 da kami bor-a? Kami bor, kelishtirib beraman. Bularga xuddi shunaqa narsa. Aha. Her bittesi iki turadı ben. 10 kaptan silos, halası sinaj veremem, halası silos. Kızıkı yok. Halası 250 bin de primerası veremez. Baraka yani 300 bin de veremem. Baraka da ki. Baraka da ki 300 bin de otur veremem. Bana, hürmetli abunatçılar. Yine anı, soğan aparat anı manı bu muydu? Yapırsız, yapırsız. Şey bize yine, okey, bayram mı bugün? Bu soğan aparat koyuladı abi zaten. Yani. Bu kaç yok. Burası bayram yapıyor, prema, okey? Bu yüreğden, hadi düşü. Hiç kovatır, alışmaz. Bu pul pulni hisoblashmasin, bu molga kirmaydi. Mol uchun 24 million, 50, 25 million, misol nechta narxi chiqsa, baraga qilamiz.
Bobalarga addushi yurakdan o'tib beraman aka men. O'zim shunda qaytarib beraman. Hurmatli obunachilar, laykalarni bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Xo'sh, yana bitta surprizimiz bor. Uni legendarni. Yana bitta qoldi, 5 tamida 6 tam. Anaqa bonusiga. Bonus bora. Qimmat ish narsa, Qodir aka. Hamma narsa narxi bilan o'rtoqlar. O'zim ko'rdim. Siz guvohi bo'ldingiz. Ustiga nech pul qo'yapti, nima qo'yapti? Hammasiga men lekin bularga qimmat aytganida bir tushardim. Nimaga qimmat aytasan? O'zi bo'lmayapti, Odilaga. Yaxshi mol bo'lmayding. Yo'q, yo'q. Ikki sutki yurdik. Ikki sutki yurdik. Bormangan joyimiz qolmadi. Hurmatli obunachilar. Mana shunaqalarga ish qo'yamiz. Quyosh chiqadigan tarafdan quyosh botadigan tarafgacha aylandik. Voha ham qolmadi, vodi ham qolmadi. Bularni qarang, mana nimagaki narx-navoni solishtirdim. Xudo xolasa sizlarga va'da beraman. Zo'r. Bitta, ikkita, uchta sodasi pishmay turibdi. Qaysini? Bitta, ikkita, uchta molni sodasi pishmay turibdi. Xudo xolasa. Bitta sotdim. O'zi ertalab kirib kelgan mollar o'ke. Ha, bitta sotdik. Kanalingizga avvalambor Alloh barakasini berursin, Odil. Hammamizga. Kanalingizdan layk kelib ochibdi kanalingizda. Ko'stimas. Xolasi uchtasi ham sotayotgan, bilmayman. Naq ko'rdingiz sotamiz. Mana. Ha, qani, bitta bonus. Nima bu endi? Bonus. Bayramga. Ani kuni deganmi? Ha, to'g'oz variant ikkinchi qoringa. Ani 15 daga ketaveradi. Ani 28, 29 yoshda taqdirga tan berib erga tiygan bo'ladi-yu, yosh katta qizlar. Shunga o'xshanmi bu uy xayol? Yo, mana hali to'g'oz. Ikkinchi qoringa. O'zi ya Manga qara 6 kuraytish kechagimi bu? Qora, ha, ikkinchi. Ha, bo'ldi 6 kuraytish. Odil aka. Ha. Toskalarga e'tibor bering, yaxshilar. Necha oylik bo'g'oz bu? Bir qatta, ya, bir qatta 10 kunlik bor bo'g'oz aka. 15 tagi olib ketib turibsiz. Narxida, narxida gap. Jirt. Narximi? Bunga ham berasan bonusingni? Hamma bor aka, bitta bo'lak ham. Ha. Bugun bayram aka, bor. Kelgan klientga ketdi, bonus bor, hamma narsasi. Odil aka? Voy. 17 million. Qani? Dastlabkasi bor. Qarasiz-chi? Mana, molni qarang, endi qarang. Mana o'rtoqlar. 17 million dastlabkasi bor-a? Dastlabkasi bor. Faqat beramiz o'zimiz endi. Toshkent viloyati ichidagi shahardami? Mayli u viloyat voha bo'lsa ham, Qashqadaryo bo'lsa ham kelishamiz. Eng kami 15 ga olib tursin. Aha. Beramiz, zo'r mol aka. Qanday ochiga? Qo'lda soqsanglar ham bo'ladi, apparat soqsanglar ham bo'ladi. Bitta xonadonga yetadigan sut berasiz. Labi. 40 millionlik sigirlarda ham bunaqa so'zga bo'lmaydi. Mana qarang. Bo'ldi, qashib kelyapti hozir. O, jonim, mana buni qarang. Bitta qilib boray. Aka, bonus qilaylik. E, o'tib ham beraman 17 dan, Odil aka, martma. Ketaveradi. Like bosib qo'yib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati. Qibray tumani madaniyatda joylashgan Rossiyskiy sigir quroli Elmurod aka'mizda xudo xolasa video obzori qildik. Bittasini bu bolaga ber, yurg'iz bu yoqqa qarab. Yengilimiz bor, xudo xolasa. Labi. Zo'r yengilik bor, bir kun chiqadi xudo xolasa. Bari chiqaramiz ko'rasiz. Chiqadi? Ha, bilasiz. Shuning bilan filmimiz tugadi. Like ayramay. Elmurod havas qilgan xonadonida to'lib tursin. To'lib tursin, hammani bayram bilan tabriklayman. Xudo xolasa ko'rishguncha muxlislar, kelaveringlar. Bag'rimiz keng. Moli zo'rini qilib beraveraman. Muammo emas. Tamam. Sog' salomat bo'ling. Odil aka, mashinalardan beraman. Ha.